Xalq bilan doimiy muloqot olib borish, aholini o'ylantirayotgan tizimli masalalarni bosqichma-bosqich hal qilish respublika ishchi guruhining Samarqand viloyatidagi faoliyati ayni shu topshiriq ijrosi. Inson qadri uchun g'oyasini hayotga tatbiq qilishlik ezgu g'oyalar ijobati bilan uyg'un kechdi. Bu jarayonda yo'llar ta'miri, elektr energiyasi, ichimlik suvi ta'minoti kabi aholining eng birlamchi hayotiy ehtiyojlari bilan bog'liq ko'plab murojaatlar joyiga chiqib o'rganilgani, shu boradagi qator masalalarni ichki imkoniyatlar hisobidan hal qilish imkonini berdi. Ayni shunday sa'y-harakatlar natijasida iqtisodiy ijtimoiy ahvoli nisbatan og'ir 15 ta mahalladagi dasturlarga kiritilmagan 66,6 kilometr tuproq ko'chalarini tosh yo'lga aylantirishga kirishildi. Haqiqat o'z yog'dusi bilan nur sochadi deganlaridek, odamlar real hayotidagi har bir o'zgarish zamirida insonga xizmat qilishning yaxlit tizimi mujassam. Xalq bilan muloqotning Oqqo'rg'on tajribasi bugun Samarqand viloyatining ko'plab hududlarida yirik bunyodkorlik harakatlariga asos bo'lmoqda. Jumladan Samarqand shahridan 55 kilometr olisda joylashgan Pastarg'om tumanining Elbek mahallasida ham buning yorqin namunasini ko'rish mumkin. Bugun yurtimizda mana shunday xalq bilan ishlashning yangicha tizimi yo'lga qo'yilganda, bu bugun Pastarg'om tumani aholisini, turmush tarzini, hayotini ham o'zgartirishga xizmat qilyapti. Bir nuroniy sifatida bugun sizni mana shu o'zgarishlar qanchalik quvontiryapti? Mamlakatimizda keyingi yillarda jadal rivojlanish bo'lyapti. Bizning tumanimizda 107 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, 400 mingga yaqin aholimiz bor. Pastarg'om tumanidagi Elbek mahalla fuqarolar yig'inining eng olis qishlog'i Umakay qishlog'idamiz. Umakay qishlog'idagi ana shu asfalt bo'lmagan tuproqli yo'llarda bugun tosh shag'al yotqizish bo'lyapti. Bu tosh shag'al yotqizilishni ko'rib, bu qishloqning odamlari, chekka qishloqning odamlarining hammasida tabassum, hammasida xursandchilik. Buni sababi uyma-uy yurish, mahallabay ishlash tizimi juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu yerda mahalla fuqarolar yig'inidagi beshlik har bir xonadonga, har bir uyga kirib, ularni nima kamchiliklari bor, nimalarga e'tibor berishimiz kerak, qanday qilib, masalan, shu mavjud muammolarni bartaraf etish yechimini topishimiz kerak, o'shalarni hisob-kitob qilinyapti. Xalqimizni, fuqarolarimizni hozirgi olib borilayotgan ishlardan mamnun ekanligini e'tirof etishimiz kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ana shu odamlarimiz kelajakka ishonch bilan qarayapti. Yana bir narsaga e'tiborni qaratish lozim. Aynan sayyor qabullar o'tkazilyapti. Mana xonadon-xonadon o'rganishlar olib borilyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Rahbarlar mana shu mahallagacha, qishloqqacha kirib kelib, bugun fuqarolarni muammolarini o'rganib, joyida hal etyapti. Haqiqatan har bir tumanda xalq qabulxonalari tashkil bo'ldi. Xalq qabulxonalarida odamlar nima uchun tashkil bo'lganligini endi tushunib yetishyapti. Mayda-chuyda tashvishlar, mayda-chuyda muammolar bilan emas, amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarni aytib, mana shu bizlarga sharoitlar yaratib berilyapti. Shu biz bunaqangi turmush farovonligimizdan rozimiz degan gaplar aytilyapti. Pastarg'omning Elbek massividagi sayram, mehnatkash, umakay kabi qishloqlar aholisini o'ylantirayotgan yo'l masalasi ham nihoyat yechim topyapti. Bu jarayonda birgina shu hududdagi 7 kilometr ichki yo'llarga tosh shag'al to'shalyapti. Habib opa, o'qituvchi ekansiz. Mana shu ko'chalardan har kun ishga, ta'lim berish uchun maktabga qatnaysiz. Bugun hammadan ham ko'proq siz kabi o'qituvchini orzusi ishalyapti desak adashmaymiz. To'g'ri aytasiz. Mana o'quvchilik davrimda ham shu ko'chalarimiz loy, chang, o'quvchilarda, ayniqsa qariyalarimiz yurishlari juda qiyin edi. Mana yangi o'zgarishlar bo'lyapti. Yangilanishlar bo'lyapti. Men juda ham shundan xursandmanki, mana bizi mana shu chekka Elbek mahallamizga ham ana shu yangilanishlar, o'zgarishlar yetib keldi. Mana shu aholimizda farovon yashashi uchun mana shunday sharoitlar qilayotgani uchun juda ham minnatdormiz. Yurib bo'lmasdi.
o'quvchilar ayniqsa mayda sinf o'quvchilari juda qiynalardi. Qariyalarimiz ham yurishga, hatto o'zimiz mana juda qiynalganmiz. Loy, bilasiz, mana bu maktabimiz ham yangi qurildi. Biz juda minnatdormiz. Chorvador, Olg'a, O'rtabo'z, Nurobodning bu olis qishloqlari aholisini ham yo'l masalasi anchadan beri o'ylantirib kelardi. Ayni masalada aholidan ko'plab murojaatlar kelib tushgan edi. Ayni paytda mazkur tizimli masalani hal qilish uchun bor kuch imkoniyat safarbar qilinib, mahalliy ahamiyatga ega Nurobod, O'rtabo'z, Mehr, Olg'a va Boshquduq, Olg'a, Xazarmali yo'nalishlaridagi avtomobil yo'llarining 34 kilometriga asfalt to'shalyapti. Hudud aholisi ham bunday xayrli ishlardan chetda emas. Ota bolam bunday yo'lni ko'rmay ketdi. Bu O'rtabo'z, bu Olg'a, Xazarmal, bu Chorvador qishloq, Nurobod qacha shunday loy, botqoq yo'l edi. Qishlarda shunday qiynalaydi. Jirgani jiraydi, jirmani piyoda qolib ketadi, texnikasi botib qolaydi. Rahmat. Yoshi qari hamma duo qilyapti. Maktablar qilib beryapti mana. Yetsizlar qilib berdi. Bo'layekan mana. Respublika ishchi guruhi faoliyati davomida 59.5 kilometr ko'cha shag'allashtirilib, 135 kilometr asfalt yo'l ta'mirlangani bilan minglab insonlarni o'ylantirayotgan hayotiy masalalar hal qilindi. Necha yillik uydim chuqur ko'chalarning ravon yo'llarga aylantirilayotgani O'rtabo'z mahallasi ahli hayotiga ham yangilanish nafasini olib kiryapti. Oldin bu yo'llarimiz tuproq yo'l edi. Ay narqi birimdan kelamiz desak, mashinalarimiz bosib qolib, ko'p azoblar yeganmiz. Davlatimizga katta rahmat, bizga shunday yo'l qilib beryapti. Juda o'zgarish sezilyapti. Masalan, qishlog'imizda bog'cha qurildi. Hammasi yangi o'zgarishlar. Mana yo'l yangi bo'lyapti, maktab yangi bo'lyapti, bog'cha qurildi. Katta rahmat xalqimiz nomidan. Hayotimizdan rozimiz. Samarqand shahri Istiqlol mahallasi aholisining ariza shikoyatlari asosida esa O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati hisobidan 200 metr suv tarmog'i tortilyapti. Bu bilan mazkur hududdagi Mendeleyeva ko'chasidagi 170 dan ziyod xonadonga ob-havo kirib boradi. O'tgan turbalarimiz bir 50 yillar bo'lganda eskirib qolgan. Bizning murojaatimiz o'rganib chiqib, diametri 114 mm bo'lgan suv turbalarini olib kelib, mana shu yerga hozirgi kunda ishlarni amalga oshirayaptilar. Mahallamiz fuqarolari nomidan katta rahmat aytmoqchiman. Yoki qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligi mas'ullarining Samarqand shahri Tokzor mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylardagi o'rganishlar asosida uylarning tomi ta'mirlanyapti. Bir yillar ichida juda ajoyib o'zgarishlar bo'ldi bizda mahallamizda. Fasadlar yangi bo'lyapti, podizlarimizni juda chiroyli qilib remont qilib berishyapti. Bolalarimiz uchun o'yingohlari qilib berishyapti. Juda xalqimizdan minnatdor. Sog'liqni saqlash vazirligi mas'ullari o'rganishlaridan so'ng Pastarqom, Kattaqo'rg'on, Bulung'ur, Urgut tumanlarida respublika va viloyatning eng malakali shifokorlari ishtirokida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil qilindi. Bu jarayonda xastalik aniqlangan 76 nafar insonga statsionar sharoitda bepul davolanish uchun yo'llamalar berildi. 15 nafar bemorda yuqori texnologik operatsiyalar o'tkazildi. Tuman markazi 40 kilometr uzoq ham bizlarni ko'rikdan o'tkazib, mana kerakli dori-darmonlarni ham yordam qilib beryapti. Bepul. Biz undan xursandmiz. Bepul dori-darmonlar, yo'llanmalar berilyapti. Bu inson qadrini ulug'lashga, sog'lig'imizga katta e'tibor berganligiga, sog'lig'imizga qaratilgan e'tiborni natijasidir. Juda ham xursandmiz. Tez-tez kelib, ko'rikdan o'tyapmiz. Bizlar mana kardiologa bilan nima qilyapmiz, yana masalan men uzun davleniyam bor. Har kelganlariga kelaman, buni nima qiladilar, tekshiradilar, dori yozib beradilar. Kardiogramma qildim yurakimni, yana mana bu yerga qon topshiraman, ya'ni quyuq suyuqligini tekshiradilar. Yana uzi qilmoqchiman uzumni. Hammasi bor shu yerga. Avval bizlar bu jumaga borardik. Shu avtobus ham yo'q edi. Yana bu yerga borib o'chiradiga turamiz. Yo bo'ladi yo bo'lmaydi, yana qaytib kelamiz. Shu yer yaxshi-da. O'zi kelganlarga bizlar juda ham xursandmiz.
Bu jarayonda eng muhim vazifa aholining dasturxoni to'kinligi-yu ro'zg'ori butligini ta'minlash, ishsiz insonlar uchun doimiy ish va barqaror daromad manbai yaratib berishdan iborat. Har bir hudud drayveridan kelib chiqib, ko'makka muhtoj oilalarni lider tadbirkorlarga biriktirish, kooperatsiya usulidan foydalanish esa bugun hayotda o'zini to'la oqlayotgan amaliyotdir. Pastarxomning Qorog'uppa mahallasini bugun ko'pchilik mebelchilar qishlog'i sifatida tanib ulgurdi. Deylik, tadbirkor Nabishnayev bugun o'z xonadonida kooperatsiya usulida qattiq va yumshoq mebellar tayyorlashni yo'lga qo'ygan. Kooperatsiya usulini xonadonimni tashkil qilganman. Ishchilarimiz hammasi o'zlarining yo'nalishi bor. O'shanga qarab biz ham harakat qilib, qanaqa nima yangilik kerak bo'lsa tashkillashtirib berib, faoliyat olib kelyapmiz. Kooperatsiya usuli juda ham yaxshi. Birov yog'ochni chiqarib beradi, birov tayyorlab beradi, birov kraskasini sepadi. Bir xili materialni qoplaydi. Kelgusida kengaytirish niyatimiz bor. Hozir bu seximizda bir 50 ga yaqin odam ishlayotgan bo'lsa, bizga mahallamiz hududidan ajratilgan yerdan auksionda olib, o'sha yerdan katta fabrika quryapmiz. 300 dan ortiq ishchini ish bilan ta'minlamoqchimiz. Birgina shu xonadondagi tizimda 50 dan ziyod inson ishlayapti. Oylik maoshi 3-7 million so'm atrofida. Yiliga 25 ming dona qattiq va yumshoq mebel jamlanmasi tayyorlanyapti. O'rganishlar davomida bu kooperatsiya tarmog'ini yanada kengaytirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilandi. Xalq roziligi yo'lidagi sa'y-harakatlar, xonadon-maxonadon o'rganishlar, hech bir murojaatning e'tiborsiz qolmasligi, xalq qabulxonalari, sektorlar va mahalla institutlarining uyg'un faoliyati jadallashtirishda mutlaqo yangicha bosqichni boshlab beryapti. Asosiy maqsad esa davlat idoralarining xalqimizga xizmat qilishi, har bir masala mahallaning o'zida aniqlanib, hal qilinadigan tizimni yo'lga qo'yishdan iborat.